Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Yangi belgilardan bittasi, demak, chap tomonda velosiped yo'lkasi, o'ng tomonda piyodalar yo'lkasi deb bildiradi. Nima qilish kerak? Mana qaraylik yo'lni. Hozir ko'rsatib beraman. Mana bu qizilni, ya'ni velosipedchilik uchun mo'ljallangan. Ko'rasizlarmi? Chap tomonda bemalol velosipedchilik ketadi. O'ng tomonda mana alohida piyodalar uchun mo'ljallangan yo'l. Mashina ikkiga ajratib qo'yiladi. Bemalol harakatlanib ketishlari mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda qo'llanilayotgan yangi belgilar. Bu yo tomonda mana qatnov qismi, transport vositalari harakatlanish uchun mo'ljallangan qism. Mana qaranglar, har bir chorrahaga mana ham piyodalar yo'lkasidan yuramiz hozir. Sizlarga demak ko'rsatib, tushuntirib beraman. Mana hamta ko'rasizlar, mana belgilar qo'yilgan. Chap tomon velosiped yo'lkasi, o'ng tomon piyodalar yo'lkasi. Bemalol piyodalar harakatlanish uchun mo'ljallangan hisoblanadi. Belgi ko'rinishi quyosh to'sib turibdi. Hozir ham yo tomondan ko'rsatib beraman. Piyodalar yo'lkasi. Velosiped yo'lkasi. Qulay qilingan, bemalol harakatlanish uchun mo'ljallangan qism hisoblanadi. Tomondan piyodalar yuradi, chap tomondan, ya'ni velosipedchilar harakatlanadi. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.